Hello, what's up? Sizlar so'radinglar, biz javob berishda davom etamiz. TikTok sahifamizda ko'p savollar tushdi. Going to bilan present continuous future deb ishlatganimizda farqlari nima deb so'rashdi. Bunga hozir YouTube'dagi videomizda javob beramiz. Bugun sizlar bilan o'rganadiganimiz going to va present continuous. Savol tug'ildi, sizlar ko'rayotganlarda. Present continuous bu hozirgi zamon emasmidi? Kelajagi nima aloqasi bor deb? Aloqasi bor. Present continuous bizga future uchun ishlatsak bo'ladi, kelajakdagi planlar uchun. Faqat shartlari bor. Bu planlarimiz 1. Yaqin kelajakda bo'lishi kerak. 2. Bu planimizni ichida kimdirlar bo'lishi kerak, ya'ni bitta o'zimiz emas, yana kimdir bo'lishi kerak. Va vaqti va joyi aniq bo'lishi kerak. Endi misol uchun aytmoqchiman, men oddiq kuni dodamlarni ko'rgani bormoqchiman. Unda aytasizlar, I am going to visit my grandparents this weekend. Boy. Hop, bu yerda going to ni ishlatdik, lekin continuous ishlatsak to'g'riroq bo'ladi. Nimaga? Chunki vaqt aniq. Va bizani planimizni ichida bizani dodamiz, buvimiz ham bor, grandparentsimiz bor. Ya'ni planda boshqa odamlar ham bor. Shuning uchun bu yerda I am visiting my grandparents this weekend deyishimiz to'g'riroq bo'ladi. E'tibor beringlar, to'g'riroq bo'ladi doma. Nargisi noto'g'ri bo'ladi demayapman. Bu yerda going to ni ishlatsak ham bo'ladi. Endi going to ni qachon ishlatamiz? Going to ni kelajakdagi planlar va faqat bizga taalluqli bo'lgan mavzularda going to ni ishlatsak bo'ladi. Misol uchun men Upper intermediate bitirgandan keyin IELTS testini topshirmoqchiman. Ya'ni bu planda faqat men o'zim borman. Shuning uchun bu yerda going to ishlatamiz. I am going to take IELTS after finishing upper intermediate level deyishimiz mumkin. Shu joyda will ham ozgina tushuntirib ketaman. Will bilan going to ni nima farqi bo'ladi? Going to aytganimdek bu plan uchun bo'ladi. A will bo'lsa plan emas. Willni biz ikkita holatda ishlatamiz. Birinchisi birdaniga nimagadir qaror qilib qoldik. Ya'ni bu plan qilmadik, birdaniga to'satdan bo'ldi. Misol uchun, o'rtog'ingiz, og'aynilaringiz gaplashib turishibdi. Ular kinoga borishni plan qilishyapti. Uje ular plan qilib bo'lishgan. Shuning uchun sizlar kelasizlar, so'raysizlar. So guys, what are you talking about? Nima to'g'risida gaplashyapsizlar? O'rtog'ingiz aytadiki, "We are going to see a movie in the cinema at the weekend." Okay, bu yerda going to ni qilishdi. O'shanda sizlar bunday qaraysizlar. Okay, I will go with you deysizlar. Ya'ni men ham sizlar bilan boraman. Bu yerda men will ishlatdim chunki sizlar kinoga borishni oldindan plan qilmagan edingiz. Hozir o'rtog'ingizning gapini eshitib, to'satdan qaror qildingiz. Shuning uchun bu yerda I'm going to see movie with you deyishimiz noto'g'ri bo'ladi. I will go with you deymiz. Endi will ikkinchi holatda ishlatishimiz bo'lsa, bu kelajakda bo'ladigan va o'zgarmaydigan narsalar. Misol uchun, 2022-yilda 20 yosh bo'lasizlar. Shuni I will be 20 in 2022 deysizlar. 2022-yilda men 20 yosh bo'laman. Bu o'zgarmaydi. Endi tug'ilgan kunni qilishni plan qilyapman. Deylik, tug'ilgan kunimni men tog'da qilmoqchiman demoqchisizlar. Unda I am going to have my birthday party in the mountains deysizlar. Ey, alg'ov-dalg'ov zamonga qolib ketdik. Bu plan, planingiz o'zgarishi mungkin. Lekin 20 yosh bo'lishingiz bo'lsa o'zgarmaydi. Shuning uchun I'm going to celebrate my birthday in the mountains next year. Deymiz. Lekin I will be 20 next year deymiz. Agarda bu to'xta. Agar buni o'chirasizlar. Ana endi xulosa qilaylik. Bugun sizlar bilan 3ta future formulasi to'g'risida gaplashdik. 1. Present continuous future qilib ishlatish, 2. Going to, 3. Will. Bularni umumlashtiramiz. Present continuous odatda o'zi hozir uchun ishlatamiz. Agarda bu video orqali ingliz tili bilimingizni yana ham boyitgan bo'lsangiz, biz xursandmiz. Yana qaysi mavzular sizlarni boshingizni qotiryapti? Ya'ni ingliz tiliga qaysi mavzularni yana ham chuqurroq o'rganmoqchisizlar? Bularni kommentlarda, kommentariyalarda yozinglar. Biz xursand bo'lamiz sizlarga video qilishdan va bu sizlarga foyda bo'lsa, boshimiz osmonga yetadi.